Uyqudan ham turib oldik. Assalomu alaykum, mening ismim Jo'xa. Mer telefon qilyapti. Alyo, Mer. Ha, Jo'xa, ming oldiman bir qilib kel, seni bir ishim bor edi. Xo'p, hozir boryapman. Bizni Mer chaqiryapti. Uning oldiga borishim kerak. Shu Mer ham 1-2 kundan beri menga ish buyruq berib jonga tegdi-da. Yana bir ishni buyursa kerak menga. Uyimni remont qilib ber deydimi? Mayli, ketdik bo'lmasa. Merning uyi shu yer. Yangi uyga ko'chib kelgandi yaqinda o'zi. Bu yoqmidi? Yo'q, bu yoq edi menimcha. Yangi uyga ko'chib kelganiga uning uyiga endi birinchi kelishimda. Mana kirib ham oldik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Mer. Qalaysiz, yaxshimisiz? Ha, Jo'xa, keldingmi? Senga bir ishim bor edi. Ha, o'zim ham bilib turgandim. Qanaqa ish mayli? Shu огородlarda ham sabzavotlarimiz o'sib ketibdi. Shu sabzavotlarni ham olib qo'y. Xo'p, mayli. Merning bergan vazifasini bajarishimiz kerak endi. Unda uyga borib o'zimga kerakli anjomlarni olib olishim kerak. Uyga ham keldim. Endi uydan narsalarni olamiz. Bizga ketmon kerak. Mayda kirkan ham pulda olamiz. Mana kerakli narsalarni oldik, endi ishga. Ishni shu yerdan boshlasammikan? Okey, shu yerdan boshlaymiz ishni. Birinchi sabzilarni olish kerak. Sabzilardan ishni boshlaymiz. Mana bu yoqda. Birinma-ketin olamiz. Mana bu огород bo'ldi. Endi ekib chiqish kerak bo'ldi. Shu bilan ishimizning ozgina qismi tugaydi. Bunday tez ekib ketishimiz kerak. Chunki bu огородlar bilan qishga zaxiramizni oshirib olamiz. Qishga yetarlicha bo'ladi-da. Mana. Loy qo'yib yordimmi? Loyda olamiz, asosiy ekib chiqamiz. Kartoshkalarni oldik. Bu огородda ishimiz tugadi. Voy, nima bo'ldi? Mayli. Keyinroq tuzatarman. Kartoshkalarni ekib chiqsak, bu огородda ishimiz tugaydi. Mana bo'ldik. Bu yerda to'g'rilash kerak endi. Mana to'g'riladim. Endi bu yerdagi огородdan boshladik. Bu yerda ham xuddi shunday qilib, bu yoqdagi ishlarni tugatdim. Endi esa bu yerdagi sobonlarni olishimiz kerak. Yig'ib olamiz. Mana. Ish juda ham ko'pda. Shu Meram aynan shunday ishlarni menga buyuradi. Qishloqda xuddi mendan boshqa odam yo'qdek. Yomonam charchab ketdim-da. Qanaydi uyga borib notebookni ochib mazza qilib yotsam. Mana. Bu yerga bug'doyni urug'ni qo'yib olamiz. Mana ismi nima edi buning? Nomi ham esimdan chiqib ketdi. Boshimdan issiq o'tdi menimcha. Ismi menimcha esimga tushdi. Sabzi edi, sabzi. Bu yerga ham bittalab ekib chiqishimiz kerak. Огородning ishi juda ham qiyin-da. Uning ustiga oftob chiqib quyosh urib turgan bo'lsa. Nima buncha yo'llarni dabdalab ketyapman men? Buzilib ketdi-ku. Buni to'g'rilash kerak. To'g'riladim.
Bu yerga nima kirdim o'zi? O qazilib ketdi. Mana qo'ydim. Baygarotda endi urug'lab chiqishimiz kerak. Nargi aygarotga o'taylik qani, bu aygarotni keyinroq qilarmiz. Nargi aygarot ham xuddi shunday. Ishimizni shunday tugatib, keyin mazza qilib uyda yotamiz. Bunday. Bu yilgi hosil yomon ham zo'r bo'ldi ekan. Qishga bemalol yetadi. Bu aygarot nima bo'ldi? Tuzatish kerak. Tuzatib chiqdim. Bu yerlar joyida. Bu yerlarni tozalab chiqdim. Bu yer sinib qolibdi-ku. Sandiq bormi? Bu qanaqa sandiq bo'ldi endi? Nima deb o'ylaysizlar bolalar, bu qanday sandiq? Ichida nima bor ekan? Mana tushib ham oldim. Vau! Menga bir umrga yetadigan pullar bor ko'chada. Endi bu pullarni men nima qilaman? Vau, buncha ko'p pullar, bu pullarni olish kerak. Mana olamiz hammasini. Oho, bir stak bo'ldi. Juda ham ko'p pullar. Bu pullarga endi bitta uy sotib olsam ham bo'ladi endi. Vau! Zo'r. Mana chiqib ham oldim. Bu pullarga endi nima qilsam bo'ladi? Pullar juda ko'pligidan men nima qilishni bilmayapman. Bu pullarga endi nima olsam bo'ladi, do'stlar? O'z fikringizni kommentariyalarda ham yozib qoldiring. Vau!